Siz bilishingiz kerak bo'lgan 10 ta chaqadigan hasharotlar. Hammaga salom. Siz bilishingiz kerak bo'lgan 10 ta hasharot chaqishi. Yoz, issiq havo, bu ochiq havoda ko'proq vaqt o'tkazish va afsuski hasharotlar chaqishi. Dunyoda xavfli kasalliklarga tahdid soladigan juda ko'p uchadigan, o'rmalaydigan kichkina hasharotlar bor. Shuning uchun tajovuzkorning iloji boricha tezroq tanib olish juda muhimdir. Ko'p sonli variantlar bo'lganligi sababli sizga kim aniq hujum qilganini bilishingiz juda qiyin bo'lib turibdi-mi? Xavotir olmang. Bizning video qo'llanmamiz sizni tezda hasharotlar bo'yicha haqiqiy mutaxassisga aylantiradi. Ammo xatolarga yo'l qo'ymasdan oldin qiziqarli yangiliklardan xabardor bo'lib turish uchun kanalimizga obuna bo'lishni va pochta xabarnomasini yoqishni unutmang. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. 10-chi raqam qovoq ari. Qovoq ari uyasiga qoqilib ketib, butun to'da hujumiga duch kelish bu qo'rqinchli tushdek tuyuladi. Va bunday qo'rquvlarda kulgili holatning o'zi yo'q. Qovoq ari xavfni sezganda juda tajovuzkor bo'lib, asal arilarga qaraganda qattiqroq urushadi. Tishlash joyida qizarish va qattiq shish paydo bo'ladi. Ba'zida pufakchilari paydo bo'lishi mumkin. Qovoq arining chaqishi oddiy ari chaqishiga qaraganda ancha og'riqli, chunki hasharotning o'zi kattaroqdir. Uning zahri ancha toksik xususiyatga ega bo'lib, tarkibida gistamin va atsetilxolin mavjud. Agar tishlangan odamda oyoq qo'llari sovuq bo'lsa, quloqlari va lablari ko'k rangda bo'lsa yoki nafas olishi qiyinlashsa, darhol shifokorga murojaat qiling. 9-chi raqam asal ari. Agar sizga yoki sizning yaqiningizdagi odamga asal arilar hujum qilgan bo'lsa, u holda siz tezda harakat qilishingiz kerak. Agar nishi sinib terida qolib ketgan bo'lsa, uni darhol olib tashlang. Tishlash joyi boshidan qizarib, shishib ketadi. Ta'sirlangan odam shuningdek qattiq qichishga aylanadigan yonish hissi va o'tkir og'riqni his qiladi. Agar sizda asal ari zahariga allergiyangiz yo'q bo'lsa, unda muammolar shu yerda tugaydi. Agar allergiya mavjud bo'lsa, nafas olishda qiyinchiliklar paydo bo'lishi mumkin va bu allaqachon xavotirga sabab bo'ladi va asal arilar hujumidan jabrlangan odam qusish, ko'ngil aynishi, diareya, bosh aylanishi va qon bosimining pasayishi kuzatilishi mumkin. Birgina Qo'shma Shtatlarning o'zida har yili 50 ga yaqin odam asal arilarining chaqishiga qattiq anafilaktik reaksiyalar tufayli vafot etadi. Shuning uchun agar siz asal arilar tomonidan chaqib olinsangiz va o'zingizni yomon his qilsangiz, tez yordam chaqirish yaxshiroqdir. 8-chi raqam ari. Agar sizni ari chaqib olgan bo'lsa, alomatlar asal arilar hujumidan keyingi belgilardan deyarli bir xil bo'ladi. Tishlash joyida qizarish va shish paydo bo'ladi. Jabrlanuvchi og'riq va yonishni his qiladi. Dahshatli qichishga aylanadi. Hatto terida ko'karishlar ham paydo bo'lishi mumkin. Biroq asal ari faqat bir marta chaqishi mumkin. Ammo ari qayta-qayta hujum qilaveradi. Yarani zahardan tozalash uchun tishlangan joyni sovun va suv bilan yuving. Ta'sir qilingan joy toza va quruq holda saqlanishi kerak. Bu infeksiyaning tarqalishini to'xtatadi. Sovuq kompress shishni kamaytirishga yordam beradi va orom tarqatadi. Asal arilarning chaqishi singari kurash, ari zahariga allergiya bor yo'qligini bilish juda muhim. Agar allergiya mavjud bo'lsa, anafilaktik shok xavfi mavjud. 7-chi raqam chumolilar. Ko'pchilik chumolilar odamlarga tahdid solmaydi, ammo istisno tariqasida qizil olovli chumolilar mavjud. Bu hasharot shunchaki tishlamaydi, u terini ichiga nish sayish uchun teringizga yopishadi. Haqiqat shundaki, biz chumolilarning oz sonli turlaridan biri haqida gapiramiz. Qichitilgan joylarda pufakchilar paydo bo'lib, ular keyinchalik chandiqqa aylanadi. Shunga qaramay, agar siz ushbu chumolining zahari tarkibidagi toksinlarga allergiyangiz bo'lsa, unda anafilaktik shok xavfi katta. Boshqa tomondan zanjabil o'rmon chumoli avval sizni tishlaydi va keyin yarani zahar bilan sepadi. Bu juda yoqimsiz, ammo yong'in chumoli chaqishi bilan solishtirish mumkin emas. Yaraning atrofida chivin chaqishiga o'xshash qichiydigan pushti dog' paydo bo'ladi. Og'riqni yo'qotish uchun siz zararlangan joyga limon sharbatini surtishingiz mumkin va suv bilan aralashtirgan sirka infeksiyaning tarqalishiga qarshi uyda davolanishning yana bir usul hisoblanadi. Shishlarga kelsak, uni yaraga muz surtish orqali kamaytirish mumkin. 6-chi raqam chivin. Yozning iliq kechalari olov atrofida yig'ilishlar, ochiq derazalar bilan uxlash juda ham romantik bo'lib tuyuladi. Toki to'satdan ruhingizda tanish, bezovta qiluvchi xirgoya eshitilguncha. Chivin chaqishi kichik tanga
kattaligida shishgan qizil dog'lar kabi ko'rinadi. Odatda ular tananing ochiq joylarida paydo bo'ladi. Chivinlar teri sohasi yupqa bo'lgan joylarni qidiradi, chunki qon tomirlariga bu yo'l bilan borish osonroq. Chivinlar sizni tishlaganida so'laklari yaraga quyishadi. Bu so'lak tarkibida qonni suyultiradigan va terining qizarishi, qichishi va shishiga olib keladigan antigoagulantlar mavjud. Qiziqarli faktni bilmoqchimisiz? Ma'lum bo'lishicha faqat ayol chivinlar tishlaydi. Ularga tuxum qo'yish uchun qonimizdagi oqsil kerak ekan. Chivinlar tishlangandan keyin o'ladi. Ammo aslida ular sizga qayta-qayta hujum qilishlari mumkin degan mashhur afsona mavjud. Shuning uchun ular alohida achinishga loyiq emas. 5-chi raqam mita. Ehtimolsiz piknikdan yoki lagerdan uyga olib kelishingiz mumkin bo'lgan eng yomon esdalik sovg'adir. Shuningdek, bu bezovtalanuvchilar ko'pincha bizning uy hayvonlariga yopishib oladilar va hayvonlardan odamga osonlikcha o'tishi mumkin. Mita tishlaganda terining yuqori qatlamlari shishib, yara atrofini qizartirib yuboradi. Ushbu kichkina vampirlar terilarga kirib, asta-sekin shishib, qoningiz bilan oziqlanadilar. Axir qo'rqinchli emasmi? Eng yomoni, mita odamlarni o'limga olib kelishi mumkin bo'lgan bir qator kasalliklarni yuqtirishi mumkin. Ulardan eng mashhuri oxak kasalligi. Agar hasharotni o'zini olib tashlagandan keyin teridagi qizil nuqta ketmasdan faqatgina hajmi kattalashsa, iloji boricha tezroq shifokorga murojaat qiling. 4-chi raqam burga. Burga yaxshi osonlik bilan allergiya yoki chivin bilan adashishi mumkin. Yuqorida aytib o'tilgan holatlarda bo'lgani kabi tanada qizil dog'lar va shish paydo bo'ladi. Ammo chivin chaqishdan farqli o'laroq burga chaqishi avvalgi juda og'riqli va keyin shafqatsiz qichiydi. Asosan bu hasharotlar oyoqlarga hujum qiladi va faqat uxlab yotgan odamlarga o'z zulmini o'tkazadi. Bitta burga bir necha marta tishlashi mumkin. Shuning uchun tishlangan qizil izlari odatda bir-biridan 1-2 sm masofada joylashgan. Burgalar siz uchun ham uy hayvonlari uchun ham xavfli bo'lgan ko'plab jiddiy yuqumli kasalliklarni yuqtiradi. Bularga parazitar dermatiti va lenta lichinkalari kiradi. 3-chi raqam ochivin. Siz bu parazitlarni bilasiz. Ular steroid chivinlarga o'xshaydi va issiq, nam iqlimni afzal ko'rishadi. Bu degani ular hamisha sizning yozingizni buzishga tayyorlar. Ochivinni qora harakatlanuvchi narsalar jalb qiladi. Ya'ni sayr qilish uchun siz qora kiyim kiygan bo'lsangiz, siz qulay o'ljaga aylanasiz. Oddiy chivinlardan farqli o'laroq, ochivinlar og'riqli tishlaydi va inson qonini ichadi. Birinchidan, terida millimetrdan oshmaydigan kichik qizil nuqta paydo bo'ladi. Keyin tishlash joyi shishadi va qichiydi. Ushbu hasharotlar tularemiya va kuydirgi kabi turli xil kasalliklarni keltirib chiqaradi. Lekin ular odatda chorva mollariga hujum qilishadi. Agar sizni ot chivini tishlagan bo'lsa, jarohatni tozalash uchun antiseptikdan foydalaning. Agar mayda toshma, og'riq yoki nafas olish qiyinlashuvi kabi allergik reaksiyaning alomatlarini sezsangiz, darhol shifokorga murojaat qilganingiz ma'qul. 2-chi raqam bitlar. Agar to'satdan mayda kichik qizil nuqta sizning boshingizda, bo'yningizning orqa qismida va quloqlaringiz orqasida paydo bo'lsa, demak, sizda bosh bitlari borligidan alomat. Agar siz tog' qismingizda shunga o'xshash nuqtani topsangiz, bu tanadagi bitlarning ishi. Ular tananing boshqa qismlarida ham paydo bo'lishi, masalan, bel, qo'llar yoki oyoqlarning orqa qismida. Bu holda ham sizga tana bitlari hujum uyushtirgan hisoblanadi. Qizil nuqtalar bir-biridan bir necha santimetr masofada joylashgan bo'lib, teri qatlami teshilganga o'xshaydi. Bitlar o'ta og'ir kasalliklarga duchor qiladi, shu jumladan zotiljam isitma va nafas yetishmovchiligi. Bunday hollarda bitlarning paydo bo'lishiga yo'l qo'ymaslik, o'zingizni toza saqlash va kiyimingizni muntazam yuvish uchun profilaktika juda muhimdir. 1-chi raqam kanalar. Bir qarashda kana chaqishi burga, chivinlar hujumi belgilariga yoki allergik toshmalarga o'xshaydi. Yaralar atrofidagi teri qizaradi, shishadi va qichiy boshlaydi. Ammo burganing imzosini tanib olishning aniq usuli bor. Ushbu hasharotlarning chaqishi bir-biriga juda yaqin va teridagi mayda nuqta chiziqlariga o'xshaydi. Ular chivin chaqishiga qaraganda og'riqli va ko'pincha ertalab paydo bo'ladi, chunki burgalar kechasi ovga chiqishadi. Umuman olganda sizga shirin uyqu tilayman va har xil hasharotlar chaqmasligini xohlayman. Hasharot chaqishini qanday aniqlash, davolash va oldini olish bo'yicha maslahatlaringiz bo'lsa, o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.